Tanimadim, kim edi bu? Ada, qiz edimi? Ha, qizim, yaxshimisan? Yaxshi. Ada, anaqa raqamingizni zo'rg'a topib telefon qildim. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Sizni rosa ham sog'inganman. Hozir juda uzun izladim-da raqamingizni. Qara, qizim. Mani o'zim oilam bor. San bunga bilan yashaysan. Yaxshi o'rgan. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. A, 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 a ko'rishib gaplashsak degandim. Qizim, qara, men hozir ishdaman, o'zim telefon qilaman senga. A, ada? Ha, Halo. eshitaman, ha. Gapir. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti, qizim, men ishdaman, o'zim senga keyinroq telefon qilaman. Mehrga zorim mani, oh, lolazor.